qog'ozdan avval Qo'qon qog'ozi ishlab chiqarilganini bilasizmi? Qo'qon qog'oziga yozilgan ajoyib asarlarni ham mana shu yerni o'zida ko'rishlari mumkin. Qo'qonda Mo'yin Muborak ziyoratgohi qachon obod manzilga aylanadi? Bu manzil Hudoyatxon davrida qayta ta'mirlangan. Xarobaga aylangan qadimiy manzillarga befarqmiz. Xarobalarni ko'rish va qaysidir ma'noda bo'sh manzillarni tomosha qilish imkoniyatiga ham ega bo'ladilar. O'zbek realizmining asoschilaridan biri Muhammad Amanxo'ja Muqumiyning ijodxonasi qayta tiklandi. Birinchi qavati darsxonasi bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qavatida dam olish xonasi bo'lgan. Nega Qo'qonda 240 nafar yapon qabri bor? Asli bu insonlar kim bo'lgan? Qo'qonliklar mana shu insonlar haqiga duo uchun mana shu yerga tashrif buyuradilar. Barchasi Jannat makon loyihasida. Assalomu alaykum. Biz bugun Jannat makon loyihamiz orqali Farg'ona viloyatining Qo'qon shahri tomon sayr qilamiz. Darvoqa biz har doimgi ko'rsatuvimizdan, an'analardan biroz chetlashamiz. Bugun qaysidir ma'noda tarix bilan yuzlashamiz va tarixga nazar tashlaymiz. Shu sababli bu gal ham Jannat makon loyihasini ko'rishga asos bor. Oxirigacha ko'rsatuvni tomosha qilishni maslahat beraman. Qo'qonda Farg'ona vodiysidagi boshqa shaharlarga nisbatan me'moriy yodgorliklar ko'p saqlanib qolgan. Daxma shohi, jome masjidi, Ko'mol qozi, Norbutabi, Miyon hazrat, Dasturxonchi madrasalari, Madaraxon daxmasi, Xudoyorxon ordasi va boshqa ko'plab yodgorliklar shaharning tarixiy qiyofasini belgilab, uning husniga husn bag'ishlab turibdi. XIX asrning muazzam va muhtasham obidalaridan bo'lmish Xudoyorxon ordasi Turkiston zaminida mashhur uch saroy inshootidan biridir. Qo'qon xonligi davrida xonlar tomonidan 6 marta orda qurdirgan. Zamon zayli bilan ular vayron bo'lib, faqat oxirgi orda Xudoyorxon ordasining kichik bir qismigina saqlanib qoldi. Manbalarni xabar berishchi, Xudoyorxon ordasi o'rnida Amir Umarxon ordasi bo'lgan. Muhammad Alixon davrida mazkur inshoot mukammal ta'mirlanib, Zarin saroy degan nom olgan. Ba'zan Qirqusun deb ham ataladi. Ushbu go'zal inshoot 1842 yildagi urush pirovardida Buxoro amiri Nasrulloh xon tomonidan vayron etilgan. Orda binosi o'sha davrning yirik saroy inshootlaridan bo'lib, maydoni 8 gektarni egallagan. Atrofi qal'a sifatida baland binolar, qalin devorlar bilan o'rab olindi. Qal'a atrofiga choh qazilib, Qo'qon soyida chiqarilgan anhor oqizilib, yana soyga tashlandi. Xudoyorxon ordasiga tashrif buyurgan sayyohlar umuman bu yerda nimalarni ko'rishlari va nimalarga ko'proq guvoh bo'lishlari mumkin? Keling tahlil qilamiz. Masalan, bu yerga tashrif buyurgan insonlar eng avvalo bir vaqtlar Xudoyorxonga sovg'a qilingan ajoyib chinni buyumlar deymizmi? Mis buyumlar umuman turli mamlakatlardan sovg'a qilingan ajoyib sovg'alarga guvoh bo'lishlari mumkin. Shu bilan bir qatorda bir vaqtlar o'sha urfga kirgan Qo'qon qog'ozi va Qo'qon qog'oziga yozilgan ajoyib
asarlarni ham mana shu yerni o'zida ko'rishlari mumkin. Darvoqa bir nimani alohida aytib o'tishimiz kerak, bu yerga chizilgan naqshlar o'zini takrorlanmasligi bilan ham ajralib turadi. Masalan, bu yerda juda ham ko'plab o'sha xonalar deymizmi, ayvonlar va har bir manzilga alohida takrorlanmas naqshlar chizilgan va qaysidir ma'noda mana shu naqshlar ham sizni e'tiboringizni tortishi turgan gap. Ordaning bezaklari yasatilishi, qurilishi Qo'qon me'morchiligining eng yaxshi namunasi hisoblanadi. Xalq amaliy san'atining hamma turlari mana shu qurilishda jalb etilgan. Yog'och umakorligi, ganchkorlik, naqqoshlik, kandakorlik va boshqa hunarlar mana shu yerda o'zini yorqin ifodasini topgan. Bu o'rda binosidan tashqari sayyohlar juda ko'p yaxshi o'tmish eng noyob osori atiqalarini ko'rishlari mumkin. Mazkur binoda 1925-yilda Qo'qon shahri o'lkashunoslik muzeyi tashkil etilgan. 2017-yildan esa muzey Qo'qon madaniyat tarixi davlat muzeyi maqomini oldi. Albatta, shaharga tashrif buyurgan mehmonlar va xorijlik sayyohlar Xudoyorxon o'rdasini tomosha qilmasdan ketmaydi. Qo'qon shahridagi eng qadimiy manzillardan biri sanalgan mana bu eski xaroba Bo'yi Muborak deb ataladi. Bu yerda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning mo'ylari saqlangan. Aytishlariga qaraganda, ya'ni tarixchilarni aytishlariga qaraganda, bu manzil Xudoyorxon davrida qayta ta'mirlangan. Undan so'ng esa bu manzil ana o'sha qolgan. Bugun ham mazkur manzil ro'yxatga, ya'ni davlat ro'yxatiga kiritilgan, lekin davlat muhofazasida emas. Afsuski, bu manzil o'sha tarixiyligicha qoladi. Yana bizga tarixchilardan chiqqa qaraganda, bu manzil Qo'qondagi eng tarixiy va eng uzoq muddat saqlanib kelgan manzil sanalar ekan. Ta'mir ko'rmagan bino qulab tushishga tayyor. Sayyohlar juda kam kelishi bois bu manzilga unchalik e'tibor qaratilmagan. Ikkita qala binosi qulab tushmoqda, ammo manzil juda qadimiy va shu bilan odamlar e'tiborni jalb etadi deguvchilar ham bor. Biroq obod manzil go'zalligi bilan ham diqqatni tortishi mumkin. Bu Bo'yi Muborakning yana bir boshqa fazilati ham bor. Bu Qo'qon shahri yoshini belgilashda shu Bo'yi Muborakda olib borilgan arxeologik qazish ishlari katta ahamiyat kasb etdi. 1960-yillarda bir arxeologik qazishlar boshlanib qoldi-yu, lekin nima sababdan to'xtab qoldi, oxiri mana shu mustaqillikka chiqqanimizdan keyin haqiqiy tadqiqot ishlari boshlanib ketdi. Dastlab Farg'ona muzeyining arxeologik ekspeditsiyasi tekshirdi bu yerning. O'sha vaqtda o'shalar qazishlarni olib borganda bu yerdan eramizning 1-asrga oid qal'ani poydevorlari chiqdi. Arxeologik mutaxassislar buni tekshirib ko'rib, bu poydevorlar yana bir madaniy qatlam ustiga qurilganligini guvohi bo'ldilar. Bu madaniy qatlam 1.5 metrga yetar ekan. 1.5 metrlik madaniy qatlam degani bu 100 yillik 200 yildan oshiq hayot degani. Mana shunday, demak, Qo'qon shahri o'sha poydevordan ham avvalroq paydo bo'lgan shahar deb hisoblash mumkin. Keyin bu yerda ishlar to'xtab qolgandan keyin, bir necha yil o'tgandan keyin 2009-yillarda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Arxeologiya institutining Abdulhamid Anorboyev boshchiligidagi Qo'qon ekspeditsiyasi tashkil etildi. Bu ekspeditsiya dastlab mana shu yerdan
boshladi qazish ishlarini. Shu yerda boshlab yana bu yerda kamalak o'qini uchi, ko'plab sopol idishlar, temir buyumlar topishga muvaffaq bo'ldi. Bularga qarab turib shu Qo'qon shahri milodiy eraning arafasida milodiy eraning birinchi asrlarda vujudga kelgan degan xulosalarga keldi. Keyinchalik ishlar bu yerdan shaharni ichidagi Tepaqo'rg'on yodgorligiga ko'chirilgandan keyin bu yerda ishlar to'xtatilib, yana inshaalloh bu yerda yana qazish ishlari olib borishlariga yana ishonchimiz komil. Evalikdan sal pastga tushar ekansiz, qadimiy masjidga duch kelasiz. Aytib o'tganimdek, Qo'qon shahridagi eng tarixiy manzilga aylangan Mo'yi Muborak manzili va bu yerni sal pastrog'ida mana bu masjid qurib bitkazilgan. Avvallari bu yerda fuqarolar, ya'ni mana shu yerda istiqomat qilayotgan aholi ibodat qilgan, ya'ni bu yer masjid bo'lgan. Keyinchalik esa bu yerlar shunchaki insonlar ko'rib ketishi mumkin bo'lgan bir ziyoratgohga aylandi. Ya'ni bugungi kunda bu yerda hech qanday namoz ham o'qilmaydi va bu yerda insonlar faqatgina tashrif buyurib, o'sha qaysidir ma'noda xarobalarni ko'rish va qaysidir ma'noda bo'sh manzillarni tomosha qilish imkoniyatiga ham ega bo'ladilar. Navbatdagi manzilimiz Qo'qon shahridagi Tepaqo'rg'on arxeologik yodgorligi. Rosti bu tepalik va uning tarixi biz uchun juda qiziq bo'ldi. Aytishlariga qaraganda bir nechta tadbirkorlar manzilda yangi bino va inshootlar qurmoqchi bo'lganlar, ammo sabablarsiz binolar qulab tushaverar, quruvchilar esa sababsiz kasallanib qolar ekan. Bu yerda olib borgan ishlarda natijasi shu bo'ldiki, avvalo Qo'qon shahrining qadimgi o'rdasi topildi. Milodiy eraning arafasida qurilgan o'rda. Bu o'rdaning 1 metr 60 santimetrlik devordan qoldig'i chiqdi. Nihoyatda katta mahobatli imoratning qoldig'i ekanligi kundek ko'rinib turar edi. Arxeologlar shuni ko'rib, bu juda katta bir o'rdaning qoldig'i ekanligini e'tirof etishdi. Demak, o'sha bir vaqtlar Farg'ona vodiysi Parkan davlati deb aytilgan. Parkan davlati konfederatsiya tizimidagi davlat bo'lgan. Bu yerga juda ko'p davlatlar, bir qancha kichik davlatlar konfederatsiya a'zosi bo'lgan, shu jumladan Qo'qon davlati ham konfederatsiyaga kirgan va uning poytaxti Qo'qon bo'lgan. Qo'qonda o'sha poytaxti o'rdasi mana shu tepalikda barda yashinib yotibdi. Shahardagi Sohibzoda Hazrat tarixiy obidasi 1827 yil 1860 yillarda tasavvufning yirik namoyandasi ulamo va davlat arbobi Miyon Fazil Ahad Sohibzoda Hazrat tomonidan qurilgan. Sohibzoda Hazrat 1825 yilda Qo'qon xonligining taklifiga binoan Peshvar shahriga ko'chib keladi. Mahalla hovlilar oraliqdagi bo'sh soyxonaliklarda qurilgan. Shu tufayli madrasa tarixi o'ziga xos bo'lib, 3 hovli majmua hosil qilgan. Madrasaning asosiy peshtoqi janubiy hovlining g'arbiga qaragan tomonda bo'lib, binoga gumbazli darvozaxona orqali kiriladi. Madrasada o'qitilgan talabalar, mudarrislikka yo'llanma olgan talabalar bu faqat Yevropa Osiyo davlatlariga emas yoki musulmon davlatlarida emas, Yevropa davlatlarida ham sinovsiz ishga qabul qilingan ekanlar. Chunki madrasa o'zini shuhrati shu qadar yoyilgan ekanki, bu joyda puxta bilim olgan talabalar hatto astronomiyadan ham yuksak yutuqlarga erishgan ekanlar. Sohibzoda Hazrat mana shu madrasa qurilgandan keyin o'zlari shatta mudarrislik qilganlar, talabalarga saboq berganlar,
Bu madrasada o'zbek demokrat shoiri Mavlono Muqimiy oilaviy sharoitiga ko'ra hovli joylarni sotib, shu madrasani ikkita hujrasida yashab o'tganlar. Madrasa Muqimiy davrida Qo'qon adabiy muhitini eng zabardast vakillari Furqat, Zavqiy, Muhi, Muhayyirlar bilan obod bo'lgan, gavjum bo'lgan. Muqimiyni o'zini ta'rifi bilan aytilgan hujrayi tang deb ta'riflagan hujrasi doimo muxlislari bilan, shoirlar bilan gavjum bo'lgan. Ular g'azalxonlik musobaqalari o'tkazishgan, bir-birlarini g'azallarga muhammaslar bog'lashgan, mushoiralar o'tkazishgan. Ma'lumotlarga qaraganda, bu madrasada umuman Qo'qon shahrida yashab ijod etgan, umuman respublikamizga, barcha mamlakatimizga taniqli bo'lgan shoirlar, ulamolar, olimlar mana shu yerda tahsil olishgan. Masalan, biz ayni vaqtda Muqimiy hujrasidamiz. Bu yerda Muqimiy mana shu manzilni o'zida ham o'qib, tahsil olib va mana shu yerni o'zida darslarni bajargan. Shu bilan bir qatorda buning mana shu turgan manzilimiz ikki qavatdan iborat. Ya'ni birinchi qavati dars xonasi bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qavatida dam olish xonasi bo'lgan. Bu yerga tashrif buyursangiz, Muqimiy hujrasida joylashgan o'sha qadimiy to'shaklar deysizmi, liboslar deysizmi, hattoki Muqimiy o'qigan, Muqimiy tomonidan yozilgan kitoblar ham mana shu yerning o'zida saqlanadi. Rosti Qo'qon shahriga bir necha marotaba tashrif buyurib, biz Qo'qon shamoliga guvoh bo'lganmiz. Lekin Qo'qonning Quyuq tumaniga rosti birinchi marotaba guvoh bo'lyapmiz. Balki qish faslida manzilga tashrif buyurganimizning asosiy sababi hamdir mana shu. Xullas, biz ayni vaqtda Qo'qon shahrida joylashgan jome majmuasidamiz. Bu yerga tashrif buyursangiz, eng avvalo qadimiy va naqshinkor ustunlarga guvoh bo'lasiz va takrorlanmas naqshlar chizilganiga ham alohida guvoh bo'lishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda yana bu majmuaning bir tarafida qo'qonlik mashhur hunarmandlarning avlodlari aynan mana shu manzilni o'zida hunarmandchilik mahsulotlarini tayyorlashadi. Biz ayrimlarini ish jarayonlariga guvoh bo'lish maqsadida sovuq va tuman bo'lsa ham mana shu yerga tashrif buyurdik. Masalan, biz to'quvchilarning 4-chi avlodi bog'dagi Karimovning ustaxonasida bo'ldik. Usta uzoq yillardan beri alacha matosini to'qiydi. Ma'lumotlarga qaraganda, bu matodan tikilgan choponlar hurmatli insonlar uchun taqdim etilar ekan. Qadimda alacha matosidan tikilgan liboslar nikoh to'yida, kelin va kuyovlar, qatni to'yida, to'y bolalarining liboslari, yana liboslar bayram tantanalari marosimlarida kiyilgan. Gul tabiiy gullar. Chiqarilib turgan matolarimizda o'ziga xos alohida matoni o'zidan chiqadigan kuding deymiz biz. Inglizchasiga muar deydi ular. Shunisiga ishqvoz bo'ladi. Paxtadan, ipakdan bo'lgan bu tabiiy mahsulot bo'lgani uchun ham bular e'tiborini tortadi. Hattoki bizga bu narxlardan ancha qimmat narxlarda sotinglarda taklif ham qilishadi, qo'shib ham berishadi, hattoki mehnatimizni ko'rib turib. Ularni juda ham ko'p qiziqtiradigan narsa. To'qimachilikni san'at darajasiga ko'tarilishi hunarmand ustaning mahoratidan darak beradi. Qo'qon ustalari tayyorlagan matolar asosan oq, och, qizil, ko'k, yashil ranglarga bo'yaladi. Bo'yoqlar tabiiy usulda tayyorlangan. To'qimachilikda ham boshqa sohalar kabi islimiy naqshlar turlari qo'llanilgan. Ma'lumki, zargarlik qadimdan o'zbek ustalari tomonidan qadrlanib, hozirga qadar saqlanib,
avloddan avlodga o'tib kelayotgan eng nafis va ko'hna san'at turi hisoblanadi. Bu san'at turi hozirgi zamon zargarlarining juda boy an'analariga ega bo'lgan ijodida yanada ravnaq topmoqda. Maqsudjon Ubaydullayev ham ko'p yillardan buyon ushbu yo'nalishda izlanishlar olib borib, zargarlik sohasida ko'plab muvaffaqiyatlarga erishib kelayotgan iste'dod egasi va go'zallik yaratuvchisidir. Kumush, tilla, milxiyor, misdan yasalgan, bronzadan yasalgan mana shu O'zbekistondagi svetnoy metallarga bo'lgan talab, yanada shu festival sharofati, hunarmandlarga berilgan e'tibor sharofati bilan bular yanada mana rivojlanib, qiziqishlar yanada kuchaydi. Mana chetdan mehmonlar kelyapti, har xil davlatlardan, misol turistlar. Shular bizning mahsulotlarimizni ko'rib, qiziqib, har xil mana hamma viloyatlarda, tumanlarda hunarmandlar shahobchalari yaratilyapti, rastalari yaratilyapti. Shu bilan birgalikda har xil tashkilotlar bilan hamkorlikda festivallar uyushtirilyapti, tadbirlar uyushtirilyapti, daji maktablarda, bog'chalarda shu narsalar uyushtirilyapti. Hozirgi kundan o'sha yoshlarni ajratib olish, nimaga qiziqadi, nimaga bular qiziqishi bor deb turib, shu yerdan yoshligidan ularga e'tibor berilib, shu yosh hunarmandlarni rag'batlantirish maqsadida ularni shu yosh hunarmandlarga ham e'tibor berilyapti. Yaxshi zargar qo'lga kiritgan yutug'i bilan cheklanib qolmaydi. Ijod qila olsa, yangilik yarata olsagina u xalq hurmatini qozonadi. Zero har bir buyurtmachi betakror antiqa buyumga ega bo'lishni istashi sir emas. Bu esa zargarning mahorati va dunyoqarashdan kelib chiqqan holda yaratiladi. Shu bois ham usta yasayotgan buyumlarda bir xillikdan qochadi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2-chi jahon urushi oqibatida 1945-yilning kuzida Mustabid Sho'ro hukumati ko'rsatmasiga asosan minglab yaponlar mamlakatimizning cheki hududlariga 25 ming nafarga yaqini O'zbekistonga yo'natilgan, ya'ni ko'chirtirilgan. Yaponlar 1950-yilning 1-yarmiga qadar yashagan va O'zbekistonga qurilish ishlarida faol qatnashgan. Taqdir taqozosi bilan yurtimizga kelgan yaponlar haqida keksa otaxon va onaxonlar ongi shurida iliq xotiralar saqlanib qolgan. Bag'ri keng xalqimiz o'sha davrda ularga mehr, issiq joy berib, bir burda nonini baham ko'rgan bo'lsa-da, ular hamisha vatan sog'inchi bilan yashashgan. Ularning taqdiri, o'y-xayollari, orzu-istaklariga yurtdoshlarimiz ham befarq bo'lmagan. Farg'ona vodiysidagi ko'plab joylar, obyektlar qurilishida ularning mehnati, hissasi borligini xalqimiz bot-bot eslaydi, qadrlaydi va avlodlarga so'zlab beradi. Ma'lumotlarga qaraganda 1900-yillarda O'zbekistonga juda ham ko'plab asirlar olib kelingan va asosan Qo'qon shahriga 240 nafar yapon, 65 nafar italyan va 351 nafar nemis asirlari olib kelingan. Ular asosan Qo'qon shahridagi eng mustahkam binolarni qurilishida sababchi bo'lganlar va keyinchalik ular aynan mana shu Qo'qon shahrining o'zida vafot etganlar va vafot etib bugun ko'rib turibsiz, Qo'qon shahrida ular uchun maxsus qabrstonlar tashkil etilgan va qaysidir ma'noda mana shu binolarga, mustahkam binolarga rahmat aytish uchun juda ham ko'plab o'zbek insonlar deymizmi, umuman qo'qonliklar mana shu insonlar haqqiga duo uchun mana shu yerga tashrif buyuradilar. Manbalarda ma'lum qilinishicha, asir tushgan yapon imperatorlik armiyasining askarlari o'sha paytda qurilish ishlariga jalb qilingan.
turli lagerlarda saqlangan. O'zbekistonga ko'chirilgan yaponlar bilan birga ishlagan yurtdoshlarimiz ular bilan o'xshash an'analarimiz, til-atvorlarimiz borligini aytadi. Xususan yapon choyxonasida o'zbeklarga o'xshab chordona qurib o'tirishni, ko'zlarini yumguncha choy xo'plashni yaxshi ko'rishgan ekan. Bu yerda mana shu ko'prik, ko'priklar, suv nimalari, minoralari, binolar qurishganlar. Ular o'z vataniga qachon qaytgan? Tutqulik azoblari, vatan sog'inchi, musofirlik har qanday insonning qalbini o'rtashi tabiiy. Yapon asirlari 1948-yillardan boshlab o'z vataniga qayta boshlagan. Ammo asirlarni ayrimlari mana shu yerda vafot etdi. Hukumat tomonidan Qo'qon shahrida qabriston tashkil etilib, asirlar mana shu manzilga dafn etilgan. Kasallik tufayli vafot etishgan bular. Bu yerga birinchi bularni qabrlari ilgari temir taxtachalar bilan qo'yilgan bo'lib, ularning familiya ismlari yozilgan bo'lgan. 70-chi yildan 80-chi yillar atrofining o'rtasida bu yerga mana hozir ko'rib turganingiz mana qabr toshlari qo'yilib, har birlarini ism familiyalari Yaponiya tarafidan olib kelib bergan tablichkalarda qo'yib yozilgan bularda. Yapon xalqi nihoyatda bular o'zlarini ajdodlarini ajdodlariga hurmatini joyiga qo'yib, har bir kelganda Farg'onagami yo Andijonga kelganda albatta qabrlarni bular ziyorat qilib ketishadi. Shuni alohida qayd etish joizki, ko'chirtirilgan yaponlar birinchilardan bo'lib O'zbekistondan o'z vatanlariga qayta boshlagan. Yapon fuqarolari o'z yurtiga qaytgach ham O'zbekistondagi hayoti haqida, o'zbek oilalarining mehr oqibati, insoniy fazilatlari xususida xotiralar yozgan. O'zbekistonga hozirgacha sayohatlar uyushtirilib keladi. Rosti Qo'qon shahrida jome majmuasi, Xudoyorxon ordasi mavjud deb bilar edik. Hamrohimiz Ulug'bek Norboyev olib borgan manzillar va uning tarixi bizni lol qoldirgani rost. Darvoqa turizm kompaniyalari xorijlik sayyohlarni bu manzillarga olib kelsalar, tarixni erinmasdan batafsil so'zlab bersalar, manzillar obod va go'zal ziyoratgohga aylanar balki. Qo'qon davlatida faqatgina 3ta yoki 4ta ziyoratgoh deymizmi, umuman tomosha qilishingiz mumkin bo'lgan muzeylar bor desangiz adashasiz. Aslida bu yerda 30dan ziyod ziyoratgohlar va turli manzillar mavjud. Va mana shu manzillarni o'z ko'zingiz bilan kirib tomosha qilishingizni alohida Jannat makon loyihasi ijodkorlari maslahat bergan bo'lar edi. Biz bugun manzillarni ayrimlariga ziyorat qilib, ayrimlarni sizning e'tiboringizga havola etgan bo'lsak-da, demak, Qo'qon shahriga yana bir bor tashrif buyurishni o'z oldimizga reja qildik va bu haqida ham alohida yana navbatdagi dasturlarimiz orqali ma'lumot berishni maqsad qildik. Siz Jannat makon loyihasini tomosha qildingiz. Manzillar, ziyoratgohlarni taassurotlarini ulashishda davom etamiz. Demak, kelgusi ko'rsatuv orqali ko'rishguncha.